Ko'pchilik e'tibor bermagan bo'lsa kerak. Hamroh film tushunmoq uchun ishonmoq darkor slogani bilan boshlangan edi. Darhaqiqat, filmning butun voqea va g'oyasi shu to'rttagina so'zda mujassam bo'lgan. Video esse orqali biz sizga filmda kino ijodkorlar qanday qilib 3ta janrni birlashtirganini tahlil qilib beramiz. Demak, boshladik. Bu film siz bilgan oddiy o'zbekona filmday boshlanmaydi. Ijodkorlar sizni filmni birinchi daqiqasida yo'q, o'zlarining dunyosiga olib kirib ketishadi. Tanlangan uslub hech qaysi bir o'zbek filmlariga o'xshash emas. Rassom va operator ishlari esa mutlaqo o'zgacha. Ko'rayotgan har bir kadr g'arb filmlarini eslatadi. Biroq bu ko'chirmachilik emas. Aksincha, zamon talabi shunaqa. Oyjon, men uyg'ondim. Film qahramoni Yodgor ismli yigitning obrazini talantli aktyorlardan biri Adiz Rajabov ijro etdi. Yodgor esa oddiy haydovchi, Toshkent va Buxoro shaharlari yo'nalishi orqali yuk tashiydi. Uning hayoti bir xillikdan iborat. Har kuni bir vaqtda uyg'onib, nonushta qiladi. Hatto kiyimlari ham bir xil. Bu fe'l-atvor bilan rejissyor qahramonni bizga oddiy inson sifatida ko'rsatmoqchi. Hojon, duo qiling, ketyapman. Assalomu alaykum akajon, Toshkentgami? Yo'lda tasodifan uchratgan qiz Yodgorning hayotiga kutilmaganda nur olib kiradi. Ha, aytgancha, meni ismim Munisa, sizniki-chi? Yodgor. Toshkentdan juda ham xursandman. Yodgor esa ko'proq jilmayishni boshlaydi. Hayotga o'zgacha nazar bilan qaray boshlaydi. Voy saqa. Sen ham dam olar ekansan-u? Toki Munisani aslida kim ekanini bilguncha bu hol davom etadi. Film kutilmaganda romantikadan thriller janriga o'tib ketadi. Bu burilish nihoyatda tez bo'lib o'tadi. Bunaqa tez janrga o'tishni esa biz Koreya va Yaponiya kinoijodkorlarining ijod mahsulida kuzatishimiz mumkin. Filmga yana kirib kelgan qahramonlar ularning xarakterlari romantikadan thrillerga o'tishiga xizmat qiladi.
Filmdagi ota obrazını el sevgan aktyor Karim Mirhodiyev gavdalandiradi. Ota Afg'on urushini boshidan kechirgan o'ziga xos fe'l atvorga ega. Unda siz haqiqiy o'zbek otasining xarakterini ko'rasiz. Rostdan ham uni ko'rganmisan? Ha? Ko'rganman. Qanunda yurmayman bular. Ona rolini esa xalqimizning yana bir suyukli aktrisalardan biri Lola Eltoyeva gavdalandiradi. Ona haqiqiy o'zbek ayoli. Siz ekranda faqat mana shu jihatni ko'rasiz. Amaki, bilasizmi? Men sizni qizingizga olib keldim. Tushunmadim. Kimni olib keldim dedingiz? Qizingiz? Munisani-da? Ha, mana o'zi mashinada o'tiribdi. Sujet bo'yicha Yodgor Munisani iltimosiga ko'ra uyiga olib keladi. Lekin ota-onasi va singlisi uni mutlaqo tushunishmaydi. Yodgor nima haqda gapirayotganini hatto anglasha olmaydi. Amaka, men sizga nima yomonlik qildim, ha? Yaxshilikka javob shumi? O'chir ovozingni. Xudo haqqi, meni eshiting. Men siz o'ylagan yigit emasman. Bu siz o'ylagan narsa emas. Qizingizni umuman tanimayman men. O'rtamizda hech narsa yo'q bizda. Men shunchaki qizingizga yordam berdim. Ushbu sahna tomoshabinni biroz shubha va chigallikka olib keladi. Ha, bu bechorada nima gunoh? Dadajon, u rost gapiryapti. Nega unga ishonmayapsiz? Ha, rost gapiryapman. Dadajon, iltimos, unaqa qilmang. Men Toshkent Buxoroga yuk tashiyman. 2 kun oldin mana bu Vaysaq qizingizni yo'lda uchratib qoldim. U menga Yodgor Munisa haqida gapirganida Munisaning oila a'zolari Yodgorga shubha bilan qaray boshlashadi. Men sizni aldayotganim yo'q, to'g'risi. Rost gapiryapman. Nimalar deyapsiz o'zi? Bizdan nima istaysiz? Nega bizni tinchimizni buzyapsiz? Qiziq odam ekansizlar. Yodgor ham ularga negadir shubha bilan qaray boshlaydi. Iltimos, sizga o'zingizni qo'ying. Jahliz yomonligi deb biror nima qilib qo'ymang. Iltimos qilaman sizdan. Hozir o'zim gaplashaman u bilan. O'zim. Tomoshani bas qiling. Hoziroq. Tomoshani bas qiling. Sizning ustimizda kulishga haqqingiz yo'q. Opajon, hech kim sizni ustingizdan kulayotgani yo'q. Men shunchaki qizingizga yordam berdim. Menga qara. Gapir o'zing. Gapir, nimaga gapirmayapsan? U rost gapiryapti. Mana ko'rdingizmi? Mana eshitdingizmi? Men rost gapiryapman. Men aybim yo'q. Nimalar deyapsiz o'zi? Bizning qizimiz shu yerda. U hech qayerga ketgani yo'q. Siz kim haqida gapiryapsiz o'zi? Mana qizingiz Munisa haqida. Ha? Men haqimda, men haqimda. Mana o'zi gapiryapti-yu. O'chir ovozingni. Qizimiz Munisa bundan 7 yil oldin o'lgan. Tushunyapsanmi? O'lgan. O'rtadagi chigillik shu darajaga borib yetadiki, Munisa 7 yil oldin vafot etgani ma'lum bo'lgach, janr trillerdan mistikaga o'tib ketadi. Ochin! Akajon! Arvoh! Akajon, meni eshityapsizmi? Akajon, eshikni oching. Yodgor bir qancha vaqt Munisani ruhligiga ishonmaydi va o'zini aqldan ozgan deb hisoblaydi. Akajon, keldingizmi? Balki endi hammasini tushuntirib berarsan. Nimani? Bundan 7 yil oldin uydan kim bilan qochib ketganingni, nega ota-onang seni o'lgan deb hisoblashyapti? Agar haqiqatdan ham o'lgan bo'lsang, nimaga aynan meni ko'zimga ko'rinyapsan? Men bilmayman, akajon, hech narsani eslolmayman. Xo'p, unda kim biladi? Unda kim biladi? Kim bo'layotgan voqealar haqida menga tushuntirib beradi? Va nihoyat 7 yil avval noxush hodisa sabab olamdan o'tgan Munisaning ruhi faqat unga ko'rinayotganini
anglab yetadi. Munisa Yodgorni ortidan qolavermagach, Yodgor bu chigallikni yechishga majbur bo'ladi. Buni faqatgina bitta odam biladi. Kinoijodkorlar bu film orqali tomoshabinga bir-birimizni hozir boricha qabul qilishni, sevish, hurmat qilishni, keyin esa afsus qilish befoyda ekanligini ko'rsatib berishgan. Doim oila a'zolarimizni, do'stlarimizni tushunib, ishonib yashaylik. Hurmatli tomoshabin, agar video esse yoqqan bo'lsa, filmni kanalimizda ko'rishni va obuna bo'lishni aslo unutmang. Har doimgidek, sizga biz faqat yoqimli tomosha tilab qolamiz. Salomat bo'ling.